Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Chorvoy Shkovozlar, hurmatli obunachilar, bugungi videomiz Urganch tuman Eski Shovot yo'li птица damiz, ya'ni Boburbek akamizni fermasindamiz. Komsomolda, Chotcho'pirda birinchi brigadada. Hurmatli obunachilar, ekranda telefon nomerlarini yozib ketamiz. Bemalol ekrandagi telefon nomerlar telefon qilsangizlar bo'ladi. Bo'g'oz mollar, ona bola mollar sotiladi, hurmatli obunachilar. Bular ichida bo'g'oz ham bor, noma'lum ham bor. Mana sen shu mol yanvarning 10ida qo'yilgan ekan, qora mol. Simentalni zo'rdan qo'yilgan deb turibdi. Yanvarning 10 yanvar kuni qo'yilgan. Videolar ham bor, isboti bilan bor hammasi deydi. Hurmatli obunachilar, bu yerda qisil mollar ham, bo'g'oz mollar ham bor, ana bola mollar bor, hammasini videoni kuzatib borsangizlar ko'rib boraverasizlar. Bir dona bir dona like bilan bosib qo'yinglar. Shu arzimagan niyatimizni qo'llab-quvvatlab qo'ysangizlar, sizdan iltimos. Obunachilar, bahosini keladigan bo'lsak, boshdan mollarni bir qator ko'raylik. Keyin baholarni aytib o'tib ketamiz. Bir baho aytamiz, suyuki kuyuki. Yana hurmatli obunachilar. Ichida bo'g'oz ham, qisir ham bor, ana bolalar ham bor. Hozir hammasini ko'rsatamiz, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha. Mol ko'p, hurmatli obunachilar. Mollarimiz naqd bilan beriladi, kredit ham beriladi. Mollarning bo'yi, hurmatli obunachilar, 160 plus hammasiniki. Latviyadan kelgan hammasi, hurmatli obunachilar. Mollar Latviyadan kelgan. Simental ham bor, черный пестрый, красный степ, yana shu sig'irimiz. Yanvarni 10 yanvarda mola qo'yilgan simentala, simentala zo'rina. Hurmatli obunachilar, molimiz ikkidan tug'ib kelyapti. Shu kun esa endi xudo xohlasa uchinchisini mana ham ikkidan tug'adi deb o'tiribmiz. Qonidim katta yana falam ko'z demasin. Hozirning o'zida 15 litr suti bor, hurmatli obunachilar. Shu kungacha tug'gandan keyin 25 20 litr sut o'ynab beradi. 4 соска ham ishlaydi. 4 ham butun. Naqd bilan beriladi, kredit ham beriladi. Hurmatli obunachilar, mollarimizda baholarini keladigan bo'lsa, 40 milliondan 70 milliongacha baho qo'yamiz. Bu yerda hammasi emas, hozir qolganlarini ham ko'rsatamiz. Yana bolalar bor, bo'g'ozlar bor, ichida qisirlari bor. Shunga qarab puli chiqadi, hurmatli obunachilar. Ana bolaga qarab puli chiqadi, qisirga qarab, bo'g'oziga qarab, masalan, mana shu bo'g'ozi, masalan, bu ham bo'g'oz. Yana qisirina qarab 40 milliondan 70 million baho qo'yildi, hurmatli obunachilar. Mollarni hammasi Latviyadan kelgan, pasportgacha bor mollarni. Vaksinalar hammasi qilinib turibdi. Mana gamshanib turibdi jonivorlar. Hozir endi ana bola sig'irlarni ko'rsatib o'tib ketamiz, hurmatli obunachilar. Shu videolarimizga bir dona bir dona like'larni bosib qo'ysangizlar. Agar nechuk ma'lumotlar kerak bo'lgan bo'lsa, sizlarda iltimos, kommentariy yozinglar. Niyat qilganlar niyat qildim deb qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Поддержка etib, like'larni bosib, telefon qilaverasizlar. 24/7 telefonlarimiz ishlab turibdi. Adresi videoning boshida aytib o'tib ketdik. Kredit ham bor, naqd pul ham bor, пришлина ham bor, farqi yo'q. Xohlagan to'lovda. Elam valloh, hurmatli obunachilar. Elam, elam. Elam valloh. Elam. Hozir bu yerda где-то 12-13 bosh mol bor. Hozir qolganlardan ko'rsatamiz. Bular ichidan bo'g'ozi, qisiri ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Doktorlar ekanlar, tekshirtirib ko'ringlar. Tekshirtirib ko'ringlar. Olaverasizlar. Pullarni aytdik bularni. Olmasa shu etimiz ham yana birinchini tug'gan bolasi o'kitchi. Bolasi ham shu et. Shu 40 milliondan 70 million ichidan bolam keladi. Ana bola, birinchi bolasi, bolasi shved o'kitchi. Bolasi haftalik, 10 kunlik bola keldi уже. Bo'ylari 150 plus. Yuvoshligi, sog'dirishini kelib ko'rib olaverasizlar. Лечения lari, vaksinalar qilingan. Hozir bolasini ko'rsatamiz. Uka, bularni hammasini bir joyga jamlab ko'rsat desangizlar, hurmatli obunachilar, ilojisi yo'q. Hozir bularni hammasini bir joyga desak, orqa qo'radagi mollar chiqib ketsa ko'p. Mana, hurmatli obunachilar. Buni ikki bolasi bor. Bir, ikki, bir so'kitcha, bir siqacha. Simentalimizni bir bolasi bor, ena. Hurmatli obunachilar, bular 62 milliondan aytildi-ku, 40 milliondan 70 milliongacha baho aytiladi. Ustida qaytib kelishib beriladi. Naqd pul bo'lsam, kredit bo'lsam, hurmatli obunachilar. Simental ichida красный степ, черный пестрый, hammasi Latviyadan kelgan. Pasportlari bilan, dokumentlari bilan, hamma narsa bilan taq mollar. Bemalol kelib savdosini qilasizlar, ustida ekrandagi telefon nomer telefon qilasizlar, kredit bo'ladimi, naqd bo'ladimi? Hamma narsa mavjud. Yana oq tumshuq, oq kiprik, stakan tuyoq, sholpon quloq. Bolasi ham 100% o'kitcha, yana enasi. Ikki bolasi bor. Uchinchi bolasi. 6 dish toza biz turibdi, hurmatli obunachilar. Ikkinchi bolasi yana buni. Hozir shvedni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ya, hurmatli obunachilar, bolasi o'kitchi. Bolasi o'kitchi. Haftalik bu modeli bolasi. Yine anasini yerlari, baklari. Latviyadan kelgan bu ham. Bilmedi. Hurmatli obunachilar, hammasi zotlar chetni mollari. Gelasizlar, üstünden sodasini qilib olaverasizlar, xudo xohlasa. Aytilgan baholarni eshitdingizlar. 40 milliondan 70 milliongacha. Значит, bir de 45 milyon ham mol bor. 55 milyon ham mol bor. Çık. Kaç sor. Yine mal. Yine. Baka qaranglar, yine. Yine bolasi, o'kitchasi. O'kitcha, hurmatli obunachilar. Yuzini ham sotiladi, yakka o'zi. Yanımda yine ya şivetli bolasi, hurmatli obunachilar. Şu deme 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 deme. Şu yine şivetli bolasi, yine o'kitcha. Уже 10 günlük bola geldi. Acayip narsa. Yine şunu. Birinci doğuş, taza ikki dişli buzib turibdi canavar. Şivet. Obunachilar, bu o'kitchasi hozir qaçarlarni ko'rsatamiz. Ikkini doğgan, hurmatli obunachilar, ikki bolasidan sotiladi bu ham. Uchinchi bolasi. Chu, yine bolasi sifatli. Çok acayip narsa. Yetxonni o'zida tufalan, tufalan, mashalloh. Ina, dur, dur sari, dur. Ina. Bilkalar ham urib turibdi. Ajoyib safatli va simentalar. Gibrid enasi черный пес deyiladi, enasini ham ko'rsataman. Bularni ham aytib o'tib ketdik. Bo'lmasam da ikkinchi bolasi. Ikki bolasi bor. Ina. Birisi o'kitcha, birisi qochar. Ina. Ina, qochari, yana o'kitchasi. Hurmatli obunachilar. Ekrandagi telefon nomerini vurasizlar, xudo xohlasa. Kelishib qaytib beriladi mollar. Hammasi aytilgan baho berilmaydi. Naqd pul bo'lsam, kredit bo'lsam qaytib beriladi. Hurmatli obunachilar. Va katta o'kitchalar kerak bo'lgan bo'lsa, o'kitchalar ham bor. Angusdan tutib shvetacha bor. Masalan. Hammasi orqalaridan qaranglar, top kim bo'lib ketdi o'zi jonivorlar. Bular ham bular birisi sotilgan bular, hang? Uchisidan ham bir odam so'rab ketding. Ya, uch molni so'rab ketdi deydi bir odam deydi. Bular ham sotiladi, hurmatli obunachilar. Angus desangiz Angus, shved desangiz shved, simmental desangiz simmental. Yemlanmakka tayyor narsalar. Уже yemlanib ham turibdi почти, hurmatli obunachilar. Живой вес i 500 kilo, 550 kilo shunday chiqadi, hurmatli obunachilar. 500 kilo oynanda hammasi o'ynab beradi. Pulna keladigan bo'lsak, 42 milliondan 48 milliongacha baho aytiladi. Naqd pul bo'lsam, kredit bo'lsam, hurmatli obunachilar, bozorni ko'rib kelaverasizlar, mollarning sifati ajoyib, вообще zo'r. Top narsalar hammasi. Naqd pul bo'lsam, kredit bo'lsam qaytib beramiz, xudo xohlasa. Adresdan videoni boshida aytib o'tib ketdik. Yana janavorlar. Bularning bahosini 44 milliondan 48 milliongacha, to'g'rimi? Hı. Endi baho yo'q, ang? So'mma so'm qo'yamiz. Telefon bersinlar. Telefonda kelishamiz, endi baholar yo'q endi deydi, bozorni ko'rib kelaversinlar deydi. 300 savdolanib turibdi, ichida 3 mol. Angus, bir Angus. Kelib ko'rasizlar, hech ko'p va kelsa so'raysizlar, qaysini ko'rajak bo'lsangizlar. 300 savdolangan ekan. Kredita.